Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala eşrefil mürselin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme allimna ma yenfa'una ve enfa'na bima'allemtena ve zidna ilmen. Allahümme arinal haqqa haqqan ve rzuqna ittiba'a. Ve arinal batila batilan ve rzuqna ictinaba. وَجَعَلْنَا مِمَّنْ يَسْتَمِعُونَ الْقَوْلَ فَيَتَّبِعُونَ أَحْسَنَ وَأَدْخِلْنَا بِرَحْمَتِكَ فِي عِبَادِكَ الصَّالِحِينَ Ama ba'd, selamu aleyküm ve rahmetullahi teala ve berekatuhu. 24. bayt, Hatemul Anbiya haqida e'tiqodimiz. Bobomiz Sirojiddin O'shi aytadi. Wa khatmur rusli bis sadril mualla nabiyyi hashimiyyi zi jama'alin. Ma'no jihatdan tarjimasi: payg'ambarlarning so'nggisi sodrul muallo bo'lgan go'zallik sohibi Hoshimiy nabiydir. Nazmiy bayoni: sodrul muallodir xotamun nabiy, jismi yu xulqi go'zal rasul Hoshimiy. Sharhi: ko'ks insonning ko'ksi sharafli a'zo bo'lganligi va Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Qur'onda ham shu a'zo bilan xoslanganlari uchun istiora qilib keltirildi. Qur'on Karimda Alloh taolo payg'ambarimizga aytadiki: "Alam nashroh laka sodrok?" Ey Muhammad alayhisalom, ko'ksingizni keng ochib qo'ymadikmi? Bu yerdagi ko'ks degan ma'no, birodarlar, istiora. Mana sodr kalimasini insonning ko'ksi deb tarjima qilingan, o'zi aslida oldi, peshvosi yoki bo'lmasam hurmatli maqom kabi ma'nolarda qo'llaniladi. Mana shu ma'noda ushbu bayt Muhammad alayhisalom payg'ambarlarning so'nggisi, eng oldin yaratilgan zot degan ma'noni bildiradi yoki payg'ambarlarning so'nggisi hurmatli maqomdagi zotdir ma'nolarini ifodalaydi. Muhammad alayhisolatu vasallamning hurmatli maqomda ekanliklari, eng avval yaratilgan payg'ambar ekanliklari mana xabarlarda keltirilgan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan so'raldi. Abdulloh ibn Shaqiq radhiyallohu anhu dan rivoyat qilinadi. Bir kishi Nabi sallallohu alayhi vasallamdan so'radi: "Yo Rasululloh, qachon nabiy bo'lgansiz?" U zot barakot: "Men nabiy bo'lganimda Odam alayhisalom ruh bilan jasad orasida edi", dedilar. Ibn Abu Shayba rivoyat qilgan. Ya'ni men payg'ambar bo'lganimda Odam alayhisalom ruh bilan jasadning o'rtasida edi, deb Rasululloh javob berganlar. Buni qanday tushunamiz? Alloh azza va jalla Odam alayhissalomning zurriyotlarini, insonlarni, jasadlarni yaratishligidan avval ularning ruhlarini yaratgan va ulardan ahd olgan. Al-Misoq deyiladi o'sha kuni. Xuddi shunga o'xshab payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning payg'ambar bo'lishlari ham u zotning ruh holatlarida insonlarni jismlari yaratilishidan oldin bo'lganligi xabar berilyapti. Demak, u zot dunyoga kelmasdan avval nabiy bo'lganliklarini xabarni beryaptilar. Payg'ambarlarning so'nggisi Muhammad alayhisalomga iymon keltirishlik deganda biz nimani tushunishimiz kerak? Birinchidan, Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam Alloh taoloning nabiyisi, rasuli va tanlab olganidir. Ikkinchidan, Muhammad alayhisalotu vasallam Qur'on va sunnatda bayon qilinganidek, anbiyo va rasullarning payg'ambarlarning so'nggisidir. U zotdan keyin bironta payg'ambar bo'lmaydi. Kim payg'ambarlikni da'vo qilib chiqqan bo'lsa, bu odam kazzob bo'ladi. Astaydu billah. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, walakin Rasululloh va xotaman nabiyyin va kana Allohu bikulli shay'in alima. Alloh azza va jalla Ahzob surasida aytadi: Muhammad sallallohu alayhi vasallam sizlarning erkaklaringizdan birortasiga ota emasdir. Ya'ni Muhammad alayhisalomning o'g'il farzandlari yoshligidan o'tib ketgan. Balog'at yoshi yetmasdan o'g'illari hammasi vafot etgan. Shuning uchun Alloh taolo aytayapti: sizlarning oralaridagi bironta erkakning otasi emas, o'g'illari yoshligidan o'tib ketgan. Balki u Allohning elchisi va payg'ambarlarning muhridir. Alloh barcha narsani biluvchi bo'lgan zotdir. Uchinchidan, Muhammad alayhisalomdan keyin payg'ambarlik da'vosini qilgan har qanday kimsa yolg'onchidir. Muhammad alayhisalomdan keyin kim payg'ambarlikni da'vosi bilan chiqadigan bo'lsa, bu odam kazzob hisoblanadi.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytadılar. Savbon radıyallahu anhu'dan rivayet qilingan hadis İmam Tirmiziy'den keltiriladi. La taqumu as-sa'atu hatta talhaqa qaba'ilu min ummati bil mushrikin. Ümmetimden bir kabileler ta müşriklerge ergeşme günlergeçe kıyamet kayın bulmaydı. Ve hatta ya'budul asnam. Ular butlarga sığınış geçeti baradı. Bana şu adaşkenler. Ve innehu sayakunu fi ummeti 30 kezzabun. Benim ümmetimden 30'da yalgancı çıkardı. Kulluhum yaz'umu annehu nebi. Onların her bittesi özünü nebiymen de güman kıladı. Ve ana hatamun nebiyyin la nebiye ba'di. Peygamberlerinin söngüsü menman. Menden ki nebi bu miydi dediler Resulullah. Şimdi şuna malum buladı ki kim peygamberliğini dava akıp çıksa tamam bu adam kafir buladı. Törtüncüden. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam yaxşı körüledigen ve irgeçiledigen insanların en uluğudurlar. Allah'ın Habibi, Safiyi, Talleb olgeni. Hiç kim Muhammed Mustafa Sallallahu Aleyhi Vesselam'ın makamına yete almaydı. Bironta bir peygamber, bironta bir başka bir salih insan. Ve Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın yaxşı görüştük, biraderler, imanın belgesi buladı. Eğer biz Allah'ını yaxşı göremendigen davayımız Çin buladigen olsa, Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın yaxşı görüştüğümüz şart. Estağfirullah. Kul in kuntum tuhibbuna Allah'a fattabi'uni. Ey Muhammed Aleyhisselam ayetin. Eğer sizler Allah'ını yaxşı görseler, menge ergeşiniz. Yuhibibukumullahu ve yagfiru lakum zunubakum vallahu gafuru rahim. Menge ergeşiler, şunda Allah sizlerini yaxşı göredi, günahlarınızı mağfiret etedi, Allah keçiruvchi ve rahimlidir. Demek yaxşı görüşlikke en haqli bo'lgan zot bu Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i ismi aytilganda kalplarımız bir cız etiş gerek. Biz Muhammed aleyhisselam yaxşı görüşlikimiz buradırlar. Nimaga bağlıq? U zotni tanışımızga bağlıq. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Bana u zotni siyretleri, u zotni sünnetlerini siz bilan bizga bayon qilgan o'rgatadigan kitoblar juda ham ko'p. Mana shu oyatga ko'ra ulamolar aytadilar, umri davomida bir marta salovat va salom aytishlik bir musulmon odamga farz bo'ladi. Ammo u zotning ismi zikr qilingan paytda, u majlisda bo'ladimi, masjidda bo'ladimi, albatta salovat aytilishligi kerak. Yoki bo'lmasam umuman sanamasdan, adadını çekilemezden daimi yeravici işte salavat, salam ayeti yürüyüştük. Siz bilen biz için zarur buladı buradalar. Allah Azze ve Celle Ahzab surası da itedi. Estaizu billah. İnne Allahe ve melaiketahu yusallun ala nebi. Ya eyyuhallezine amanu sallu aleyhi ve sellimu teslima. Allah Teala yaptı. Elbette Allah ve melaikeler nebiye, Muhammed Aleyhisselam'a salavat açışadı. Ey iman keltirganlar, sizler ham salavat aytinglar dedi. Albatta Allah ve malaikalar nabiga Muhammed Aleyhisselam'a salavat aytadi, sizler ham salavat aytinglar ey mu'minlar. Endi Rasulullah'a Allah Taala'nın salavat aytishi nima? Farishtalarning salavat aytishi nima? Mu'minlarning salavat aytishi nima? Allah Taala'nın Muhammed Aleyhisselam'a salavat aytishi u zotga rahmatini yuborishi. Malaikalarını uzatka salavat açışı, uzat üçün istihbar. Şimdi adamlarının uzatka salavat açışları, uzatın haklarına dua kılışlarıdır. Teşahhütte, hutubada, cenazada, azandan keyin, dua kılıyken payette, hollas, kaysi bir halat bulmasın, salavatını köp açışlık, siz bilen bizi bir adatımız geçirsin buradalar. Ve bana şu, ulu amallardan saplanadı. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a salavat aytishlik. Cismi ve hulqi güzel Haşimi Nebi. Oşi Rahmatullahi Aleyh baytning devamıda Resulullah Sallallahu Aleyhi Vesselam'ı cismi ve hulqi güzel Resul Haşimi deyip tarifledi. Haşimi deyişliği Peygamberimiz Sallallahu Aleyhi Vesselam'ın babalarının ismi. Yani Haşim bugünlük için uzat Haşimi deyip aytildi. Ve Haşimiler Kureyş'in buradalar içindeki en uluk uruğlardan bugün. Sirat kitaplarımızda Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'nin taşkı kıyafaları,
xulq atvorlari haqida birodarlar batafsil bayon qilingan. Ana shu xabarlarda u zotning tom ma'noda komil inson bo'lganliklari, jismlarining mukammalligi-yu xulqlarining go'zalligi bilan boshqa insonlardan ajralib turishligi xabar berilgan. Abu Hurayra roziyallohu anhu shunday deydi: Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan ko'ra go'zalroq kishini ko'rmaganman. Go'yo yuzlarida quyosh balqib turgandek bo'lar edi. Rasulullohdan ko'ra ildam yuradigan kishini ko'rmaganman. Go'yo yer masofasi u zot oyoqlari ostida o'ralib, qisqarib ketayotganga o'xshar edi. U zotning bemalol erkin odim tashlab yurishlariga yetib olish uchun bizlar jiddu jahd bilan tez yurib ham ortda qolib ketardik deydi. Ka'b ibn Malikdan rivoyat qilinadi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam biror narsadan xursand bo'lsalar, yuzlaridan xuddi oy parchasi kabi nur taralib ketar edi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni haqiqiy tanish orqali u zotga nisbatan qalbda muhabbat yuzaga keladi birodarlar. Ana shu muhabbat tufayli kishi u zotni hamma insonlardan yaxshi ko'radigan bo'ladi. Siz Rasulullohni yaxshi ko'rish uchun tanishingiz kerak avval. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni eng yaqindan tanigan zotlar sahobalar. U zotni ulug'lashgan, u zotni yaxshi ko'rishda hammamizga ibrat bo'lishgan. Ibn Kasir o'zining Al-Bidoya va Nihoya kitobida keltiradi. Rasulullohning sahobalaridan 3-tasini mushriklar asirga olishdi. Mushriklar asirga tushgan Zayd ibn Dasina roziyallohu anhu ni o'ldirishig uchun haram hududidan tashqariga olib chiqishdi. Haramda qatl qilib bo'lmaydi. Mushriklar ham bu qoidaga rioya qiladi. Abu Sufyon u kishini azoblab, qiynab turib aytadiki, "Ey Zayd," deydi. "Sendan Alloh nomi bilan so'rayman. Hozir seni o'rningda Muhammad sallallohu alayhi vasallam bo'lib, biz uni o'ldirishimizni, sen esa uyingda bo'lib qolishini xohlaysanmi? Ya'ni seni shu holatga tushishinga ana shu kishi sabab. Seni shu holatga tushishinga sabab bo'lgan odamni o'ldirib, sen bolachaqayni oldida bo'lishni xohlarmiding?" Bu sahobaning javobi shunday bo'ldi: "Allohga qasam ichib aytamanki, Muhammad alayhissalom hozir o'z o'rnida bo'lib, u zotga aziyat beradigan bitta tikan qadalishini evaziga ham uyimda o'tirgan bo'lishini xohlamayman," dedi. "Ya'ni meni o'ldiraver, Rasululloh o'tirgan joyda oyog'iga bitta tikan kirmasin," dedi. "O'lishga rozi, lekin Rasulullohga yomonlikni ravo ko'rmaydi. Chunki o'zini jonidan ham yaxshi ko'radi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam." Shunda Abu Sufyon aytdi: "Muhammadning sahobalari uni yaxshi ko'rganlaridek biror insonning birovni yaxshi ko'rganini uchratmaganman," dedi. Ha, ular Rasulullohni shunday yaxshi ko'rishgan. Payg'ambarimiz aytadilar: "La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi va walidihi wan nasi ajma'in." Sizlarda bittalarda iymoninglar komil bo'lmaydi, to men unga bolasidan ham, otasidan ham va hamma insonlardan ham ko'proq sevimli bo'lmagunimcha. Boshqa rivoyatlarda hatto o'zini jonidan ham ko'proq yaxshi ko'rmagunicha. O'zingizdan ham ko'proq yaxshi ko'rasiz. Hamma odamlardan ko'proq yaxshi ko'rasiz, shunda iymoningiz komil bo'ladi. Birodarlar, Rasulullohni yaxshi ko'rishlik iymonning taqozosi, iymonning sharti. U zotni yaxshi ko'rmagan odam iymonim komil deyishi mumkin emas. Ha, Muhammad sallallohu alayhi vasallam ana shunday yaxshi ko'rilishlikka haqli bo'lgan zot edilar. Muhammad sallallohu alayhi vasallamning axloqini Alloh taolo qanday maqtadi? Qaraylarda, Muhammad sallallohu alayhi vasallamning hamma sifatlari maqtovga loyiq. U zot jang maydonida zo'r jangchi bo'lganlar, zo'r siyosatchi bo'lganlar, zo'r ota bo'lganlar, zo'r savdogar bo'lganlar, zo'r do'st bo'lganlar. Qo'yingki, qanaqa sifatlar bo'lsa, yaxshi sifatlar hammasi Rasulullohga mujassam bo'lgan. Endi Alloh taolo Muhammad alayhissalomni maqtagan paytda zo'r jangchi deb maqtamayapti. Zo'r siyosatchi deb maqtamayapti. Zo'r savdogar deb maqtamayapti. Nimasini maqtayapti? Axloqini. Astad billah va innaka la ala xuluqin azim. Albatta, siz ey Muhammad alayhissalom buyuk xulq ustidadirsiz. Birodarlar, Muhammad sallallohu alayhi vasallamning xulqi ilm bo'lgan, halimli bo'lgan, hayo bo'lgan, ibodat bo'lgan, sahiylik bo'lgan. U zotning xulqi sabr bo'lgan, shukr bo'lgan, tavozi bo'lgan, zuhd bo'lgan.
U zotning xulqlari rahmat bo'lgan, shafqat bo'lgan, go'zal muomala bo'lgan. Namunaviy odob bo'lgan. Bulardan boshqa komil inson uchun lozim bo'lgan qanday oliy xislatlar bo'lsa, ularni barchasi u zotda mujassam edi. Birodalar, zo'r qorisiz desa to'g'ri edi. Zo'r ibodatxon siz desa to'g'ri edi. Zo'r namozxon siz desa to'g'ri edi. Nutqi chiroyli desa to'g'ri edi. Hammasi to'g'ri bo'lar, lekin Alloh taolo nimasini muhtada? Axloqini. Ukalar, qo'ygan soqolimiz, shimalagan poychalarimiz, o'qiyotgan namozimiz, aylatilgan tasbihlarimiz qadri bo'lmay qoladi agar axloqimiz go'zal bo'lmasa. Xulq. Maddin yo Rasululloh. Din nima yo Rasululloh deb so'rashganlarida husnul xulq deganlar. Go'zal xulq deganlar. Ro'parangda turgan mu'min birodaringning axloqi seni axloqingdan baladmi? Demak uni iymoni ham balad deyiladi. Ukalar, xulq dinimiz. Ma'qulmi? Soqolni qo'yib sigaret chekib turgan ukalarni ko'ramiz. Mashinada shunday tikka o'tib ketyapti qizilga. Katta gapirsa kattani gapini olmaydi, kichkinaga rahim shafqati yo'q. Tushundinglarmi ukalar? Xulqingizni go'zal qilinglar. Xulqingizni go'zal qilinglar. Chunki xulq ajoyib narsada. Masalan, nimada yuribmiz 99% odam ko'chada? Nimada yuribmiz? Bola chaqa tirik. Ana shu tirikchiligingizda zo'r bo'lishligi, rizqingizda barakot bo'lishiga ham xulqni to'g'ridan to'g'ri aloqasi bor. Ishonaveringlar. Olamlar uchun rahmat qilib yuborilgan Muhammad alayhisalomning birodarlar. Bundan boshqacha bo'lishi mumkin emas edi. Alloh taolo aytadi: "Astagfirullah, va ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Biz sizni ey Muhammad alayhisalom butun olamlarga ayni rahmat qilib yuborganmiz. Muhammad alayhisalom bu borliq uchun rahmat birodarlar. Faqatgina musulmonlarga emas, umuman hamma insonlarga. Faqat inson toifasiga emas, jamoadot olamiga ham, tog'i toshga ham, suvga ham, hayvonlarga ham bu borliqdagi hamma narsa uchun Alloh taoloning rahmati. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'zlari bu haqida aytadilar. Abu Hurayra roziyallohu anhudan innama ana rahmatun muhdatun. Albatta men hadiya qilingan rahmatman. Hadiya qilingan Alloh taoloning bu borliqqa hadiya qilgan rahmati bo'ladi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning xulqlari mu'minlar uchun ibrat namuna hisoblanadi. Biz Rasulullohning hayotini o'qib o'rganib, u zotning sunnatlarini o'rganib, hayotimizda qo'limizdan kelganicha tatbiq qilishga harakat qilishimiz kerak. U zotning xulqlari nima bo'lgan? Barcha yomon so'zlardan, ishlardan tiyilish, odamlar bilan muomalada ovozini baland ko'tarmaslik, kechirimli bo'lish, zimmasidagi vazifani bajarishda suskashlik qilmaslik, ko'p kulmaslik, hojatmandlarning hojatlarini ravo qilishga shoshilishlik, oilasiga uy ishlarida ko'mak berish, hayitlarda, to'ylarda eng yaxshi kiyimlarni kiyish, oz ovqat bilan kifoyalanishlik, ortiqcha maqtovga rozi bo'lmaslik, birovga aziyat berish mumkin bo'lgan so'zlarni hazillashib ham aytmaslik, do'stlarini birontasiga ham yomon ko'z bilan qaramaslik, shirin so'zli bo'lish, faqat rost gapni gapirish, insonlarga ham, hayvonlarga ham rahim shafqatli bo'lish, baxillik qilmaslik, tungi uyquda erta yotib, erta turish, jamoat namoziga kechikmaslik, g'azabi kelganda a'udhu billahi minash shaytonir rojim deyish, ko'p gapirishdan tiyilish, Qur'oni Karimni tushunib, tadabbur bilan qiroat qilish va o'zgalarni tilovatni ham tinglab yurish, doim xushbo'yliklarni ishlatib yurish, doim misvoq ishlatib yurish, shijoatli bo'lish, o'zining zarariga bo'lsa ham haqni gapirish, insonlarning nasihatlarini qabul qilish, ayollari va farzandlari o'rtasida adolat bilan ish yuritish, insonlarning aziyatlariga sabrli bo'lish, o'zi uchun yaxshi ko'rgan narsani boshqalarga ham ravo ko'rish, salomni ko'paytirish, kiyimlari, soch-soqollarini orasida tutish. Aqulu qawli hada va astagfirullohi li va lakum. Inna Alloha va malaikatahu yusalluna ala nabiy. Ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi va sallimu taslima. Assalomu alaykum.